بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. التقسيم الثالث باعتبار اسم اللفظ في المعنى. وحرمتي طلبة لنا بيونج درس مس üçüncü تقسيمات حقده بولاده. قرآن برنج تقسيمات onu kendi mana üstüne koyulganligi itibaridan ekanligini, ikkinchi taqsimoti esa o'sha qo'yilgan ma'nosi qanchalik zohir yoki maxfiy ekanligi e'tibordan ekanligini bilib oldik. Bugungi darsimizda 3-chi taqsimot bilan tanishamiz. 3-chi taqsimot o'sha Qur'onni lafzi qaysi ma'nosida ishlatilyapti? Ishlatilish e'tibordan taqsimotini tanishib chiqamiz. والثالث في وجوه استعمال ذلك النظم قرآنين 3-chi taqsimoti bu o'sha nazmni ishlatilish turlari bo'yichadir. Ya'ni qanaqa turlar bor? Ishlatilganda qaysi ma'noda ishlatiladi? Xo'p, ay at-taqsimus salisu fi turuqi istimali zalika an-nazmil mazkuri sabiqan. 3-chi taqsimotimiz muqaddam zikr qilingan nazmni ishlatilish yo'llari, turlari haqida ekan. Min annahu istamala fi ma'nahu al-mawdu'i lahu aw ghayrihi min annahu ustu'mila. Min annahu ustu'mila fi ma'nahu al-mawdu'i lahu aw ghayrihi aw ustu'mila ma'a inkishafi ma'nahu aw istitarihi. Ya'ni o'sha yuqorida zikr qilingan nazm lafz asl ma'nosida ishlatildimi yoki boshqa ma'nosida ishlatildimi? Mavdu'un lah degani asl ma'no. Ya'ni o'sha lafz asl ma'nosida ishlatildimi yoki boshqa ma'nosida ishlatildimi? Yoki asl ma'nosi ochiq ishlatildimi yoki asl ma'nosi yopiq holatda ishlatildimi? Ya'ni shu yerda o'zida to'rtta qismni aytib qo'ydi o'zi. Ya'ni asl ma'nosida ishlatilsa haqiqat bo'ladi. Asl ma'nosidan boshqa ma'noda ishlatilsa majoz bo'ladi. Asl ma'nosini ochiq ishlatilsa sarih bo'ladi. Asl ma'nosini yopiq ishlatilsa kinoya bo'ladi. Shuning o'zidan to'rtta taqsimot kelib chiqadi. To'rtta qism. Va hiya arba'atun aydon. Bu taqsimot ham o'z ichiga to'rtta qismni oladi. Birinchisi haqiqat, ikkinchisi majoz, uchinchisi sarih, to'rtinchisi kinoya. لأنه إن استعمل إن استعمل في معناه الموضوع له فهو حقيقة. چونكي بتا لفظ وزن أصلي معناه إشلاتلسا حقيقة بولاد. أو في غير الموضوع له فمجاز. ياكي أصلي معناه تن باشكا معناه إشلاتلاد. أجر أصلي معناه تن باشكا معناه إشلاتلسا مجاز بولاد. لكن مجاز بولش چنا حقيقي معناه بلا مجازي معناه نورسته نو بولش كيري باغلغليك علاقة بولش كيري. Lekin aynan bu balog'at fanidagi haqiqat va majozdan ozgina farq bor. Uni ta'rifi bilan mantiq balog'at fanidagi haqiqat va majoz bilan bu usul fiqh fanidagi olimlarning tushunishi borasida biroz farq bor. Bundan oldingi darsimizda ham aytib o'tdik. Mantiq ulamolarining xosga bergan, omga bergan ta'rifi bilan bu yerda usul ulamolarining bergan ta'rifida farqi bor. O'shaning uchun biz bu kitobda aynan usulchilarni nazari bilan o'rganamiz. Xo'p, summa kullun minhuma in istu'mila keyin yana usul fanida istiora yo'qib ketib qoladi. Istiora ham usulchilarning nazarida majoz. Istiora yo'q. Demak, ular balog'at fanida alohida fan qilib, alohida mavzu qilib o'tiladigan istiora majoz usul fanida bitta bo'ladi. Ikkalasini ham majoz deb aytiladi. Keyin o'sha so'zlar deyapti, ma'nosi ochiq ishlatilsa, u sarih deyiladi. Va illa fahuval kinoya. Agar ma'nosi ochiq emas, yopiq ishlatilsa, nima bo'ladi? Kinoya bo'ladi. Fas-sarihu val kinoyatu yajtami'ani ma'al haqiqati val majaz. Demak, sarih bilan kinoya haqiqat va majoz bilan jamlanadi. O'ylab qolmaylik, bu yerda to'rtta qism ekan. To'rtta qism bir-biriga muqobil ekan deb o'ylab qolmaylik. Haqiqat va majoz birinchi, ikkinchi qism bo'lgani bilan ular ba'zi o'rinlarda nima bilan 3-chi, 4-chi qism bilan jamlanadi. Va birinchi qismdagi om xosga o'xshamaydi. Om bilan xos hech qachon jamlanmas edi.
xos bilan mushtarak hech qachon jamlanmas edi. Lekin bu yerda haqiqat bilan nima? Sarih kinoya yoki majoz bilan sarih kinoya jamlanar ekan. To'g'ri, haqiqat bilan majoz jamlanmaydi. Kinoya bilan sarih jamlanmaydi. Lekin haqiqat bilan sarih kinoya yoki majoz bilan sarih kinoya jamlanishi mumkin ekan. Valiza qola Fahrul Islom shu e'tibordan, ya'ni to'ralasi jamlanishi mumkinligi e'tiboridan Fahrul Islom Pazdaviy rahimahulloh والقسم الثالث في وجوه استعمال ذلك النظم وجرايانه في باب البيان. Uchinchi qism o'sha nazmni ishlatilishi va jarayoni e'tiboridan turlari degani. Ya'ni ishlatilish deganda haqiqat bilan majozni nazarda tutgan bo'lsa, jarayoni e'tiboridan sarih va kinoyani nazarda tutgan. Ya'ni haqiqat va majoz nima desa, haqiqat va majoz ishlatilish. Sarih bilan kinoya chi desa, sarih bilan kinoya bu jarayon. Haqiqatni jarayoni yoki majozning jarayoni degan ma'noda taqsimotga ajratgan ekan. Faja'ala al-haqiqata wal-majaza roji'an ila al-isti'mal. Ana u kishini qilgan ishlari bo'yicha haqiqat bilan majoz nimaga tegishli? Iste'molga tegishli. Was-sariha wal-kinoyata roji'an ila al-jarayon. Kinoya bilan sarih esa bu jarayonga, o'sha haqiqat bilan majozning jarayoniga tegishli narsa. Vaja'ala sohibu tawdih kullan min as-sarih wal kinayati qisman min al-haqiqati wal majaz. Sohibu tawzih esa, ya'ni Ubaydulloh ibn Mas'ud esa yana ham boshqacharoq yo'l tutib, sarih bilan kinoya o'zi aslida haqiqat va majozning bir qismi degan ekan. Bu bilan haqiqat ikkiga bo'linadi. Sarih va kinoya. Majozni o'zi ham ikkiga bo'linadi. Sarih va kinoya degani keladi. Demak, shu bilan bular sarih bilan kinoya alohida qism emas. Balki majoz o'zi ikkiga bo'linsak, haqiqat ikkiga bo'linadi. Har biri nimadan iborat? Sarih va kinoyadan iborat degan gapni aytgan ekanlar. Bu nima usul ulamolarni mana shu haqiqat va majoz sarih va kinoyaga yondashishlari turlicha bo'lganligidan darak beradi. Xo'p, demak, nima bo'lgan taqdirda ham bu 3-chi taqsimot 3-4 ta qismdan tashqariga chiqib ketmaydi. Hammasi bitta joyga borib taqaladi. Iste'mol e'tiboridan Qur'onning lafzini qismlari. Xo'p, at-taqsimur robi'u bi'i'tibari kayfiyati dalalati lafzi 'ala al-ma'na. Endi 4-chi taqsimotga keladigan bo'lsak, lafz ma'noga qanday dalolat qiladi? O'sha qanday dalolat qilishidan mujtahidlar qanday voqif bo'ldi, shuni o'rganadi. Ya'ni mujtahidlar Qur'onni lafzlaridan iborasidan bir ma'noga voqif bo'lsa, ishorasidan yana bir ma'noga voqif bo'ladi. Dalolatidan yana bir ma'noga, iqtizosidan umuman boshqa ma'noga voqif bo'lish mumkin ekan. O'sha e'tibordan yana 4ga bo'linadi. Rabi'u fi ma'rifati wujuhil wuqufi 'ala al-muradi. Demak, 4-chi taqsimot o'sha ishlatilgan lafzning ma'nosidan iroda qilingan ma'noga mujtahidlar qanchalik voqif bo'ldi. Shuni turlari haqida. Ya'ni bir lafz keltirildi, undan nimadir iroda qilinadi. O'sha iroda qilingan ma'nodan mujtahid qanchalik voqif bo'ldi? Yoki qanday voqif bo'ldi? Mujtahidni voqif bo'lish turlari ham nechiga bo'linar ekan? 4ga bo'linadi. At-taqsimur robi'u fi ma'rifati turuqi wuqufil mujtahidi ala muradin nazm. Demak, 4-chi taqsimot mujtahidning nazmdan iroda qilingan ma'noga voqif bo'lish, ya'ni xabardor bo'lish turlari, yo'llari haqida. وهو وان كان في الظاهر من صفات المجتهد لكنه يؤول الى حال المعنى وبواسطته الى النفس. Endi bu yerda taqdiriy savol tug'iladi. Bu mujtahidni voqif bo'lishi Qur'onning taqsimoti emas u. Nimaga siz mujtahidni voqif bo'lishini Qur'onning taqsimotiga biz lafzlarni taqsimot haqida gaplashyatuvdik. Nimaga mujtahidni voqif bo'lishini bu taqsimotlarning ichiga qo'shyapsiz degan savolga javob beryaptiki. To'g'ri, bu taqsimotimiz mujtahidni voqif bo'lish haqida bo'lsa ham, u nimadan voqif bo'ladi?
ma'nodan voqif bo'ladi. Ma'no nimada bo'lar edi? Lafzlarda bo'lar edi. Hammasi bir-biriga bog'liq demoqchi bo'lyapti. To'g'ri, zohirda, ya'ni tashqaridan qaraganda bu ish mujtahidning sifatlaridan bo'lsa ham, lekin mujtahidning sifatlaridan bo'lgan bu ish oxiri nimaga borib taqaladi? Ma'noga borib taqaladi. Ma'no vositasi bilan esa nimaga borib taqaladi? Lafzga. Demak, baribir mujtahidni qiladigan ishi lafzdan tashqari holatda bo'lmasa kerak. Ya'ni mujtahid dalil oladi nimadan? Ma'nodan. Ma'no esa nimani ma'nosi? Lafzni ma'nosi. O'sha e'tibordan baribir bu Qur'onni lafzlarini taqsimoti desak xato bo'lmaydi. Valiza qila. Shuning uchun mana bu gap aytiladi. Inna hadha taqsima lil ma'na duna lafz. Bu taqsimot faqat ma'noniki deganlar ham bor. Avval aytib o'tdik. Nimaga haqiqatdan mujtahid nimadan ma'no oladi? Ma'nodan hukm oladi. Ma'nodan dalil oladi. Ya'ni Alloh taolo iroda qilgan ma'no demoqchi bo'ladi mujtahidlar. Demak, e'tibor faqat ma'noga qaratilganligi uchun ba'zilar bu taqsimot faqat ma'noniki degan. Lekin biz avval aytib o'tdik, yo'q. Bu ma'no nimaga tobi? Lafzga tobi. O'shaning uchun faqat ma'noniki desak xato bo'ladi dedik. Va hiya arba'atun aydon. Demak, bu mujtahidni voqif bo'lish yo'llari ham 4 ta ekan. Birinchisi al-istidlalu bi ibaratin nas. Birinchisi nasning iborasi bilan dalillanish. Nas deganda ana bu zohir nas, mufassar, muhkamdagi nas emas. Nas deganda oddiy hujjat. Bir oyat bo'lishi mumkin, bir hadis bo'lishi mumkin, farq yo'q. Ya'ni hujjatning iborasi bilan dalillanish. Va bi isharatihi yoki ishorasi bilan dalillanish. Va bi dalalatihi yoki dalolati bilan dalillanish. Va bi iqtidoihi yoki iqtizosi bilan dalillanish. Ya'ni bitta hujjatni iborasi bo'ladi, ishorati, dalolati yoki iqtizosi bo'ladi. Qaysi biri bilan dalillanishiga qarab 4 qism kelib chiqadi. Endi albatta bitta oyatni mana shu to'ralasi ham bo'lishi shart emas. Ya'ni bitta oyatdan albatta 4 hukm kelib chiqadi deb o'ylamaylik. Yani, bitta oyatdan iborasi bilan dalillansa mujtahidlar 2-chi oyatda ishorasi bilan, 3-chi oyatda iqtizosi bilan dalillanadi. Bu degani bitta oyatda 4 xil dalillanish bo'ladi deb tushunib qolmaslik kerak. لأن المستدل إن استدل بالنظم فإن كان مسوقا فهو عبارة النص. Chunki to'rttaligining sababi shuki, chunki dalil olmoqchi bo'lgan mujtahid yo nazm bilan dalillanadi, nazm bilan dalillanadi. Fa in kana masuqan, o'sha nazm masuq bo'lsa, ya'ni aynan maqsad qilingan ma'no bo'lsa, u iboratun nas deyiladi. Masuq bo'lsa degani ahallallohul bay'a va harromar ribada masuq ma'no nima edi? Ribo bilan bayni o'rtasida farq borligida. Demak, ana shu joyda ribo bilan bayni orasida farq borligini mujtahid dalillangan bo'lsa, nimasi bilan dalillangan ekan? Iboratun nas bilan dalillangan. Va illa fa isharatun nas. Yo'q. Masuq bo'lmasa, ya'ni iroda qilingan ma'no bo'lmasa, uni nima deyiladi? Ishoratun nas bilan dalillanish deyiladi. Masalan, merosda 3dan biri buniki deb qo'ygan bo'lsa oyatda 3dan qismi nariga, 3dan 2 qismi kimniki bo'ladi? Nariginiki bo'ladi. Oyatda faqat 3dan biri buniki deb qo'yilgan xolos. Biz o'zimiz tushunamiz 3dan 2si unikiligini-da. Bu ishora. Va illam yastadilla bin nazmi bal bil ma'na. Xo'p, nazm bilan dalillanmasa nima bilan dalillanadi? Ma'no bilan dalillanadi. Xo'p, o'sha ma'nochi fa in kana mafhuman minhu bi hasabil lugha fa huwa dalalatun nassi. O'sha ma'no lug'at e'tiboridan shundoq ham tushuniladigan bo'lsa, uni dalolatun nass deyiladi. Ya'ni lug'atdan boshqa narsaga ehtiyojimiz bo'lmasa, o'sha tushunilgan ma'noni nima deymiz? Dalolatun nass deydi. Masalan, ota-onalarga uf demanglar degan. Bu bilan ota-onani urib ham bo'lmaydi degan ma'noni tushunamiz. To'g'rimi? Bu qanaqa ma'no ekan? Dalolatun nass bilan olingan ma'no ekan. Nimaga desa hech kim uf demanglar degan, ursa bo'laveradi demaydi-da.
Nima desa, uf demanglar degan so'zni tagida ota-onalarni ko'nglini ortmanglar degan ma'no yotadi. U urgan odam hech qachon ko'nglini ortmaydi, lekin uf degan odam ko'nglini ortadi demaydi hech kim. Xo'p, va illa o'sha tushunilgan ma'no lug'at e'tiboridan bo'lmasa-chi, fa in tawaqqafa alayhi sihhatun nazmi shar'an aw aqlan fa huwa iqtida'un nas. Ma'noni to'g'ri bo'lishi nazmni to'g'ri bo'lishi o'sha ma'noga taqalib turgan bo'lsa, u iqtizo'un nas deydi. Ya'ni ba'zida shunday lafz keltiriladiki, o'sha lafzni to'g'ri bo'lishi uchun shu yerda mana bu ma'no iroda qilingan bo'lishi kerak deb mujtahid qaysidir so'zni taqdida bor deb aytadi. Ya'ni nazmni to'g'ri bo'lishi shariat jihatidan ham, aql jihatidan ham o'sha ma'noga taqalib turgan bo'lsa, uni iqtizo'un nas deydi. Unga misol keltirmasak tushunish qiyin. Masalan, ummatimdan nisyon ko'tarilgan degan hadis bor. Uchta narsa ko'tarilgan, o'shalardan bittasi nisyon, yana bittasi majburlanish, yana bittasi uxlab qolish deyilgani. Undan murod nima desa, iqtizo'un nasga ko'ra uxlab qolishning, esdan chiqarishning va majburlanishning gunohi ko'tarilgan degan. Demak, bu yerda o'sha nazmni ma'nosini to'g'ri bo'lishi gunohi degan so'zni borligini taqozo qilyapti. Tushunarli? Bu yerda iqtizo'un nas bilan dalillanish bo'lyapti. Nimaga? O'sha gunohi degan so'zni taqdir qilmasak nima bo'ladi? Nas o'sha nazm xato bo'lib qoladi. Ya'ni unutmaydi ummatim, majburlanmaydi ummatim, uxlamaydi ummatim degan ma'no chiqib qoladi. Lekin biz u yerdan tushunib turibmizki, o'sha ishlarning gunohi ko'tarilganligini tushunib turibmiz. Demak, jumlani ma'nosi to'g'ri bo'lishi o'sha nimaga taqalib turibdi. O'sha so'zni taqdirda bor deyishimizga taqalib turibdi. Demak, bunaqa dalil olishdi, iqtizo'un nas bilan dalil olishdi deyiladi. Va illam yatawaqqaf alayhi, agar o'sha ma'noga tavaqquf topmasa, ya'ni to'xtab turmasa, fa huwa minal istidlalatil fasida. Bu fosid dalil olish deyiladi. Chunki mujtahid mana shu to'rtta holatdan boshqa o'rindan dalil olish mumkin emas. O'zi xohlagan so'zni taqlidda bor deb turib, nima qila olmaydi? Dalil ola olmaydi. Haligi joyda hamma tushunadi. Gunohi ko'tarilgan degan so'zni nimaga sen bu gunoh degan so'zni taqdirda bor deyapsan deya olmaydi. Chunki jumlani to'g'ri bo'lish uchun shu so'zni taqdirda bor demasak bo'lmaydi. Lekin boshqa o'rinda bu yerda jumlada aytilmadi, lekin bu yerda mana bu taqdirda bo'lishi kerak deb turib o'zimizdan o'zimiz nima qila olmaymiz? Taqdir qila olmaymiz. Agar taqdir qilsak, u dalillanishimiz qanaqa bo'ladi? Fos dalillanish bo'ladi. To'g'ri bo'lish uchun hech bo'lmasa shar'anan aqlanan o'sha taqdirda bor deyishga majbur bo'lishimiz kerakda o'sha so'zni. Nima uchun? Jumlamiz to'g'ri chiqmay qoladi agar unaqa demasak deyish kerak. Boshqa holatda mujtahid o'zini ijtihodi bilan shu yerda mana shu so'z taqdirda bor deya olmaydi. Tushunarli? Jumlani to'g'ri bo'lishi uchungina bitta so'zni taqdir qilishga ruxsat bor. Uni unaqa dalil olishdi, unaqa ma'noni aytishdi, iqtizo'un nas bilan dalillanish, iqtizo'un nasga ko'ra dalil aytish deyiladi. O fosit dalillanishlarning turlari hammasi inshaalloh pastda keladi. Bundan keyingi mavzular. At-taqsimul xomisu, demak bu yerda 5-chi taqsimot ham bor. Bu jumhur usul olimlarini taqsimotiga xilof, chunki jumhur usul ulamolari faqat 4 taqsimot borligini aytadi. Bu kishi 5-chi taqsimot deb aytayaptilar. Lekin bu Qur'onni lafzini taqsimoti emas. Qismlarda taqsimot. Ana bu 4 taqsimotni sanab o'tdi-ku. Ana shu 4 taqsimotni bitta joyga jamlab beruvchi taqsimot desak ham bo'ladi. Qur'onning lafziga, ma'nosiga umuman aloqasi yo'q buni. Va ba'da ma'rifati hazihi al-aqsami qismun khamisun. Mana bu 4 qismni bilgandan keyin yana 5-chi qism ham bor. Yashmalul kulla. Bu 5-chi qism hammasini o'z ichiga oladi. Demak, u tepadagi o'tgan mavzularimiz Qur'onni qismlari, taqsimlari bo'lsa, bu o'sha har birini qismlari desak bo'ladi buni. Sanab o'tilgan 4 qismni qismlari desak bo'ladi. Shuning uchun bu yerda hammasini o'z ichiga oladi deyapti. Ya'ni ba'da
معرفة هذه الأقسام العشرين الحاصلة من التقسيمات الأربعة تقسيم خامس يشمل كل من العشرين. Yukarıda tutta taksimattan hosil bo'lgan 20 ta qismni bilganimizdan so'ng yana 5-chi taqsim ham borki, bu 5-chi taqsim o'z ichiga 20 tani qabul qiladi. 20 tani qamrab oladi. Chunki 20 ta qanday hosil bo'ldi? Har bir qism, har bir taqsimot o'zining ichiga 4 tadan bo'lsa, 2-chi taqsimot o'zining ichiga 8 tani qamrab oldi. Jami 20 ta bo'ldi. Mana bu 5-chi taqsimot esa hammasini o'z ichiga qamrab oladi. وهو أربعة أيضا بو تورتن بيشينچه تقسيمات من أوزه هم بيش تقسيم نري بارا يعني معرفة مواضعها ومعانيها وترتيبها وأحكامها قرآن تقسيمات لار بارا ديو وش لارد موزع سن بليش معنى سن بليش ترتيب سن بليش حكم لار سن بليش يعني يقارد سن بتك هم مثلا موزع سبار أورن بار Ha? Ya'ni qaysi ma'no ustiga qurilgan lug'aviy istilohiy ma'nosi bor-da. Keyingisi ma'nosi bor. Keyin tartibi bor, ya'ni darajasi bor. Eng kuchlisi qaysi, eng kuchsizi qaysi. Keyin hukmlari bor. Shu e'tibordan 4 ta qismni o'z ichiga olar ekan. Ay hazat taqsimu arba'atun aqsamin aydon. Bu taqsimot ham o'z ichiga 4 ta qismni qamrab oladi. Birinchisi ma'rifatu mawadi'iha mavzesini bilish. Mavzesi nima desa, ma'khadu ishtiqoqi hadhihi al-aqsam. Mana bu qismlarni qaysi so'zdan ishtiqoq qilib olinganligini bilish. Masalan, xos nimadan ishtiqoq qilindi? Om nimadan ishtiqoq qilindi? Mushtarak nimadan ishtiqoq qilindi? Kelib chiqishi demoqchida. Wa huwa anna al-lafz al-khass mushtaqun min al-khusus. Masalan, deyapti, xos so'zi nimadan ishtiqoq qilingan? Xususdan ishtiqoq qilingan. Va huval infirod. Xusus nima degan? Infirod. Yakkalik degan. Ya'ni yagona ma'noga ega deganida. Va huwa va anna al-amma mushtaqun min al-umum va huwa ash-shumul. Masalan, omga keladigan bo'lsak, u umumdan chiqarib olingan. Umumni ma'nosi esa shumul, shomillik, ya'ni ko'p narsani o'z ichiga qamrab olish degan. Masalan, rijalun desak Rijalun so'zi o'z ichiga bir necha rajullarni qamrab olganda, kishilarni, erkaklarni qamrab olgan. Va qis alayhi. Demak, boshqalarni ham shunga qiyos qilishingiz mumkin. Ya'ni mavozi deganda shu jihatdan o'rganiladi. Va ma'aniha ma'nolari. Ma'nolari nima? Al-mafhumatul istilohiyyat. Istilohiy ma'nosi o'rganilar ekan. Ya'ni yuqoridagi lug'aviy ma'no desak, ma'no deganda istilohiy ma'no desak to'g'ri bo'lar ekan. وهي أن الخاص في الاصطلاح مثلا خاص اصطلاح تنمى ديجانا اصطلاح ده لفظ وضع لمعنى معلوم على الانفراد خاص اصطلاح ده شو كي شن دي لفظ كي بر معنى استي يقرليان بولاد ون معنى سي معلوم بولاد على الانفراد و يكا لكي كورا دلالات قلال يالز لكي كورا دلالات قلال وش معنى سي مثلا رجل bitta ma'noga, aniq ma'noga dalolat qiladi. Ikkita kishiga ham dalolat qilmaydi, aniq bitta kishiga dalolat qiladi. Dalolat qilsa ham bitta paytda o'zida emas, boshqa paytda dalolat qilishi mumkin. Wal 'am huwa man tazama jam'an min al-musammayat. 'Am degan so'zni ta'rifiga keladigan bo'lsak, u o'z ichiga bir necha nomlanuvchilarni qamrab olgan bo'ladi. Masalan, rijalun desak, hech qachon bir necha bitta kishini tushunmaymiz. ma'nosi bitta, lekin aniq bir nechta farqni, bir nechta bo'lakni o'z ichiga olgan bo'ladi. Rijalun nechida bir necha rajul bor albatta. Eng kamida qancha? 3 ta bo'lish kerak. Va tartibuha tartibi. Tartibi o'rganiladi. Masalan, ma'rifatu anna ayyaha yuqaddamu 'inda at-ta'arud. Tartibi deganda mabodo bir-biriga zid kelib qolsa qaysi biri muqaddam qilinadi? Shu jihatdan o'rganiladi. Iza ta'aruda an-nas va az-zohir yuqaddamu an-nas ala az-zohir. Masalan, nas bilan zohir bir-biriga zid kelganda qaysi biri zohirdan ko'ra nas muqaddam qilinadi. Va ahkamuha keyingisi hukmlar dedik. Hukmlardan nima o'rganiladi?
أي أن أيها قطعي وأيها ظني. Bu delillerde kaysi bir kat'i, kaysi bir zanni, şu cihattan. Ve eyyuha vacibu tavakkuf. Bu kısımlarda, bu delillerde kaysi bir de tavakkuf kılış vacib. Yani tuhtalip duruş. Halikiyle de mesela mutaşabihte hiç kendi hüküm kılınmaydı. Belki ne makulundan tuhtalip dururlardı değil yani. Fel khasu kat'iyyun. Mesela khas kat'idur. Vel amul maksusu zanniyyun. Xoslangan om esa zonniydir. Va mutashabih vojib tavaqquf. Mutashabih oyatda esa nima qilish vojib? To'xtab turish vojibdir deyiladi. Xo'p. Demak, shu jihatdan o'rganiladi mana bu 5-chi taqsimotda. Xo'p, fa iza duribat hazihi al-aqsamu fil 20 tasiru al-aqsamu 80. O'zi aslida aytib o'tdik, bu 5-chi taqsimot hammasini o'z ichiga oladi dedik-ku. Demak, 20 tani hammasini o'z ichiga olgandan keyin birinchi taqsimotda birinchi qismi nima edi? Xos edi. Endi xosni to'rt qismga bo'lishga to'g'ri keladi. Xosning mavzusi, xosning ma'nosi, xosning tartibi, xosning hukmi. Undan keyin nima edi? Om edi. Omning mavzusi, omning ma'nosi, omning tartibi, omning hukmi. Hammasini shunaqa qilib bo'lib-bo'lib chiqish kerak. 20 tani shunaqa to'rtga bo'lib chiqsak nima bo'ladi? Natijada 80 ta qism kelib chiqadi. Va taqsimatu xomsa, taqsimotlar esa o'zi nechta? 5 ta. Va hadha taqsimul xomisu laysa fil waqi'i taqsiman lil Qur'an. Mana bu 5-chi taqsimot o'zi voqelikda Qur'onning taqsimoti emas. Bal taqsimun li asami aqsamil Qur'an. Balki Qur'onni qismlarini, ismlarini taqsimi. Qismlarni ismlari nima edi? Masalan, xos edi, om edi, mushtarak edi, muavval edi. Mana shu ismlarni taqsimoti. Xos ismi nechta qismga bo'linadi? 4 ta qismga. Om ismi nechta qismga bo'linadi? 4 ta qismga. Mushtarak ismi ham 4 ta qismga bo'linadi. Ma'nodagi taqsimot demoqchi. Xo'p. Va mavqufun alayhi. Va mana shu Qur'onni qismlarni ismlarga to'xtab turadi. Mavqufun alayhi li tahqiqiha. Nima uchun? Qur'onning qismlarini tahqiqi uchun. Ya'ni bal taqsimun li asami aqsamil Qur'ani va mavqufun alayhi tahqiq li tahqiqiha. Qur'onning qismlarini tahqiqi uchun mana shu taqsimot kerak bizga. Qaysi taqsimot? 5-chi taqsimot kerak. Ya'ni Qur'onning ismlarini Qur'onning qismlarini, ismlarini taqsimoti uchun kerak va Qur'onning qismlarini tahqiqi uchun kerak ekan 5-chi taqsimot. Qur'onning taqsimoti degani emas bu. Va li haza lam yazkurhul jumhur. Shu e'tibordan, ya'ni bu Qur'onning lafzlarini taqsimoti bo'lmaganligi e'tibordan jumhur buni 5-chi taqsimot deb zikr qilmagan. Va innama huwa ixtiro'u fakhril islam. Bu fakhril islom Pazlavi rahimahullohni ixtirolari bo'ladi. Va tabi'ahul musannif. Bu manor muallifi Imom Nasafiy ham musannifga ergashdi. Fakhrul islomga ergashdi. Hu zamir Fakhrul islomga. Ya'ni musannif Imom Nasafiy ham Imom Fakhrul islomga bu borada ergashdi. Walakin Fakhrul islom lamma zakara hadha at-taqsima fi awwal kitab salaka fi akhirihi ala sananihi. Lekin Fakhrul islom Fazlaviy o'zini yozgan usul kitobida boshida 5 ta taqsimot, 5 ta taqsimotga bo'lgandan keyin kitobni boshida ham oxirida ham shu yo'lga yurgan. Ya'ni xosni to'rtta qismini ham aytib o'tgan. Xosni mavzusini, xosni ma'nosini, xosni tartibini, xosni hukmini, undan keyin nima edi? Omidi. Omni mavzusini, omni ma'nosini, tartibini buni hammasini aytib ketgan. Boshidan oxirgacha 80 tani hammasini aytib o'tgan ekan-da. Ya'ni fazakara kullan min al-mawadi'i wal-ma'ani wat-tartibi wal-ahkam fi kulli min al-aqsam. Har bir qismning ichida mavzuni, ma'noni, tartibni, hukmni hammasini aytib ketgan. Wal musannif rahimahulloh innamal ma'an innama al-ma'an. Xo'p, musannif rahimahulloh esa
faqat ma'no va hukmlarni aytgan xolos. Ya'ni to'rtta narsadan ikkitasini aytgan xolos. Ya'ni istilohiy ma'no bor, uni hukmlari bor xolos. Lug'aviy ma'no qolib ketgan. Va tartiban ba'zi-ba'zida aytilgan xolos. Valam yazkur al-mawadi'a aslan. O'shaning uchun ana bu so'zlar nimadan olinganligini umuman aytib o'tmaganlar. Sharhida ketgan xolos bu gaplar. Va zakara tartiba fi ba'd al-aqsam faqat. Tartib umuman yo'q emas, bor. Ba'zi qismlarda ichida ketgan xolos. Masalan, ana bu qaysi zohir, nas, mufassar, muhkam, keyin xofi, mushkil, mujmal, mutashabih dedi-yu. O'shularning tartibini aytgan, qolganlarning tartibi yo'q. Shu e'tibordan Fahrul Islomdan farqi bor. Lekin ergashganligi bor. Ya'ni 5-chi taqsimotni qo'shdilar, Fahrul Islom qo'shganidek. Lekin boshdan oxirgacha u kishining yo'llaridan yurmadilar. Shu bilan 5-chi taqsimot bilan Qur'onni lafzi va ma'nosini taqsimot tugadi. Bundan keyingi mavzuimiz xos. Ya'ni endi bir chekadan ana bu 20 ta sanab o'tilgan taqsimotni zikr qilishga o'tamiz. Shu bilan kifoyalanamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.